Bo'ka tumani Bo'stonda, Bo'ston markazi, maktab va bog'chaga yaqin bo'lgan joyda uy sotiladi. Hovli hamma tomoni o'ralgan. Umumiy maydoni 7 sotik. 4 ta xonasi bor. Oshxonasi ham ichkarida joylashgan. Bu uyni ta'mirlab hali ancha yil yashasa ham bo'ladi. Xohlasa olgan odam yangi uy qurishi ham mumkin. Teraklari ham yetilib qolgan. Bu tomonda omborxonasi, tandiri bor. Ichimlik suvi, Wi-Fi kelgan. Bu yerda tabiiy gaz yo'q, gaz ballon keladi. Uy narxi 15 ming so'rashyapti. Kelishadigan joylari bor. Uy egalarining nomerlarini yozib qo'ydim. Telefon qilib batafsil ma'lumot olsanglar bo'ladi.